Los-Anjelesda 59 mingga yaqin aholi uysiz, 75% boshpanasiz. Ular tortgan faqirona chodirlar ko'chalar bo'ylab uzaygan. Qishning izg'irinlari biroz chekingan Rojdestvo kunida Gollivud yulduzlari va mahalliy rasmiylar uysizlarga taom va sovg'a ulashdi. Uysiz Natan ana shu an'anaviy tadbirning tashkilotchisi bo'lgan Los-Anjeles diniy saxovat missiyasidan boshpana topgan. U yerda ishga tayyorlov treninglaridan o'tmoqda. But it is hard. I mean, sleeping on ko'chada hech qanday sharoiti yo'q chodirda tunash juda og'ir, deydi u. Los-Anjelesning kam daromadli oilalari va uysizlari qo'nim topgan Skid Row hududida Rojdestvo shunday qutlanadi. Ko'chada qolganlar bunga muhtoj. There is help, but there's not enough help. Yordam berilmoqda, biroq juda oz. Minglab odamlarni uy bilan ta'minlashni yo'lga qo'yish lozim, deydi Natan. Muammo ortib bormoqda. Los-Anjelesda uysizlar soni joriy yilda 12% o'sgan. Afsuski, boshpanalar ham, arzon uylar ham yetarli emas, deydi diniy missiya vakili Gerb Smith. Bu silov va bayram xursandchiligi 1-2 soatda yakun topadi. Ko'chada esa achchiq qismat kutib turibdi. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.